Jahongir do'stim, bojalaringizni oldiga oqib boradigan mashina topib qo'ydik. Captiva, 2018 yilda ishlab chiqarilgan, краска si top toza, to'rtta yumshoq ballonlari ham bor ekan. Mashinamiz yili 18, yurgan masofasi 112 ming, qizil joylari propanda. Xudo xohlasa, bu mashinani minib olsangiz, qaynatangiz ham "O'zimniki yovim" deyaveradi. Mashinamiz идеальный holatda turibdi. Bu mashinamiz arzoni vodiyda kanal obunachilar uchun bo'ladigani 15 900 dollar bo'lsa beramiz deyapti. Bosh homiy hojatxona. 6300 ga Onix minaman deyotgan obunachilarimiz uchun 2024 yilda ishlab chiqarilgan, muddatli to'lovga ulgurmagan yoki hujjatlarida muammo bo'lgan obunachilarimiz uchun 5%. Mashinamiz yurgan masofasi 18 ming bo'lgan, 24 yilda ishlab chiqarilgan, 3 paysi Onix. Eng qizig'i, propan gazlari ham bor. Bu mashinamizni oldindan 6300 dollar bo'ladigan bo'lsa, 28 oymikin atrofida, xudo xohlasa, qolgan to'lovlari bor ekan. Bemalol telefon raqamlarini video ostiga joylab qo'yamiz. Egalari ishonchli ekan. Bemalol aloqaga chiqarasizlar. Telefon raqamlarini videosiga joylab qo'yamiz. Necha nomer? 91 491 07 07. Qora Gentra qidirayotgan obunachilarimiz uchun 2021 yilda ishlab chiqarilgan, краска si orqa kapotda пятно si bor ekan, полный лак qo'shgan ekan. To'rtta yumshoq ballonlari bor. Yurgan masofasi 95 ming. Benzinda lekin. Bu mashinamiz, xudo xohlasa, chiroyli holatda, texnik muammosi yo'q ekan. Bir qator ko'rsatib olaverasizlar. ABS, люк, hamma yo'g'i bor ekan. Arzoni vodiyda kanal obunachilar uchun mashinamiz bo'ladigani 11 200 dollar bo'lsa beramiz deyapti. Zo'r narxda deb o'ylayman. Bemalol aloqaga chiqarasizlar. 477 77 11 91lik. Trekkerlarni Premierdan qidirayotgan obunachilarimiz uchun 2023 yilda ishlab chiqarilgan, краска si top toza, to'rt yumshoq ballonlari bor. Mashinamiz шумка largacha qilingan, yurgan masofasi 40 ming, чехол, полик, xudo xohlasa, tayyor. Bu mashinamizga propan gazlargacha qo'yib qo'ygan, mashinamiz ideal holatda turibdi. Bu mashinamizni aynagi tushgan xolos. Arzoni vodiyda kanal obunachilari uchun mashinamiz bo'ladigani 16 300 dollar bo'lsa beramiz deyapti. Telefon raqamlarini videosiga joylab qo'yamiz. Shoshilinglar, zo'r narxda. Telefon raqam? Hoji aka, telefon raqami nechi? 93lik. 93lik. 628. Trekkerlarni tinig'idan qidirayotgan obunachilarimiz uchun 2023 yilda ishlab chiqarilgan, краска si top toza, oldi black piano, порог lari bor, redline diskalargacha o'xshatib qo'yishgan ekan. Mashinamiz, xudo xohlasa, yurgan masofasi 52 ming, qizil joylari propan gazlari ham bor. Mashinani, xudo xohlasa, texnik umuman muammosi yo'q ekan. Bu mashinamizni тонировка ga ham ruxsatlari bor. Arzoni vodiyda kanal obunachilar uchun mashinamiz bo'ladigani 16 500 dollar bo'lsa beramiz deyapti. Telefon raqamlarini videosiga joylab qo'yamiz, shoshilasizlar. Telefon raqam? 524 80 77. 90 524 80 77. Malibularni Premierni краска si tozasidan qidirayotgan obunachilarimiz uchun 2020 yilda ishlab chiqarilgan, краска si top toza, aytganimdek, to'rtta yumshoq ballonlari bor. Тонировка ga ham ruxsatlari 5 oy atrofida bor ekan. Yurgan masofasi 158 ming, qaytarilmagan bo'lsa kerak, xudo xohlasa, egasilarini o'zlaridan halol deyishyapti. Bu mashinamizni arzoni vodiyda kanal obunachilar uchun bo'ladigani 19 500 dollar bo'lsa beramiz deyishyapti. Qo'pol qilib aytganda, 1,5 turbinalar narxida. Gentralarni qorasini tinig'idan qidirayotgan obunachilarimiz uchun 2022 yilda ishlab chiqarilgan, американка Optra original, to'rtta yumshoq ballonlari bor. Yurgan masofasi ham 60 ming. Bu mashinamiz hali боковой lari ham qaytadigandan, краска si top toza. Bu mashinamiz arzoni vodiyda kanal obunachilar uchun bo'ladigani 12 750 dollar bo'lsa beramiz deyapti. Ko'niga yo'l topsanglar, ozmoz o'tib berar. Telefon raqamlarini videosiga joylab qo'yamiz. Shoshilinglar, egasini o'zidan. 91lik. 91lik. 617. 617. 11 71. 11 71. Yana bir. Gentralarni mexanikasi narxida avtomat коробка minaman deyotgan obunachilarimiz uchun 2023 yilda ishlab chiqarilgan, краска si top toza, тонировка si, ruxsatlari ГАИ gacha bor. Bitta люк yo'q xolos, qolgan hamma narsasi bor. Mashinamiz o'ta ham chiroyli holatda. Yurgan masofasi ham 14 500. Mashinamiz yumshoq ballonlargacha qo'yib qo'ygan. Bu mashinamizni bozorda 12 200 ga berishmabdi. Qo'shilsa beramiz deyapti. Telefon raqamlarini videosiga joylab qo'yamiz. Shoshilinglar, bemalol aloqaga chiqishlar mumkin. Onix Redline'dan qidirayotgan obunachilarimiz uchun 2024 yilda ishlab chiqarilgan, ana shu Onix'ni eng full i deyiladi. Mashinamiz, xudo xohlasa, yurgan masofasi ham hozir ko'ramiz. 35 ming. Полик largacha tashlab qo'ygan, oliblar minaveradigan. Mashinani ballonlari ham yaxshi holatda ekan. Arzoni vodiyda kanal obunachilari uchun mashinamiz bo'ladigani 13 850 dollar bo'lsa beramiz deyapti. Telefon raqamlarini videosiga joylab qo'yamiz. Shoshilinglar, telefon raqami necha? 93lik 419 19 10. Arzon narxda Tracker birlarni puliga Tracker 2000 minaman deyotgan obunachilarimiz uchun 2022 yilda ishlab chiqarilgan, бирка si 23, turbo motorlarda bo'ladi bu ham. Mashinamizni облицовка, порог, to'rt yumshoq ballonlari bor. Yurgan masofasi 66 ming. Eng qizig'i, поколение propan gazlari ham bor. Полик kacha tashlab qo'ygan. Bu mashinamizni arzoni vodiyda kanal obunachilar uchun bo'ladigani 13 900 dollar bo'lsa beramiz deyapti. Telefon raqamlarini videosiga joylab qo'yamiz. Shoshilinglar. Telefon raqami necha aka? Telefon raqam? 99lik. 99lik. 174. 174. 0502. 0502. Narxiga Gentra minaman deyotgan obunachilarimiz uchun 2020 yilda ishlab chiqarilgan, краска si bitta крыло da пятно, ikkita eshigida молния ni tepasida краска si bor ekan, bir qator ko'rsatyapsizlar. Yurgan masofasi ham 113 ming atrofida ekan. Mashinamiz metan gazlari ham bor. Mashinamiz идеальный holatda turibdi. Mexanika коробка da ballonlari ham yaxshi holatda ekan. Arzoni vodiyda kanal obunachilari uchun bu mashinamiz bo'ladigani 8500 dollar bo'lsa beramiz deyapti. Shoshilinglar, zo'r narxda, mingani zo'r mashina, Gentra baribir Gentra. Aka, telefon raqami nechi? 91lik 600 617 70 01. Malibularni oppog'idan qidirayotgan obunachilarimiz uchun 22 Premier, краска si top toza, to'rtta yumshoq Nexon ballonlari bor. Mashinamiz идеальный holatda. Тонировка ga ham ruxsatlari 4 oy, 5 oy bor ekan. Yurgan masofasi 77 ming. Mashinamiz xudo xohlasa rosa minadigan payti kelib qolibdi. Motorlari ochilib, zo'r tortadigan paytda ekan. Arzoni vodiyda kanal obunachilari uchun mashinamiz bo'ladigani 24 ming dollar bo'lsa beramiz deyishyapti. Shoshilinglar, bu ham yaxshi narx, minish uchun zo'r narxda deb o'ylaymiz. Telefon raqami necha? Telefon raqami necha? 5 33lik 065 10 10. Trekkerlarni Redline narxiga elektromobil minaman deyotgan obunachilarimiz uchun BYD Song Plus 2022 yilda ishlab chiqarilgan, бирка si 23. Краска si top toza. Bu 400 500 505 talik запас ход ga ega, yurgan masofasi 53 ming. 53 ming. Mashinamiz xudo xohlasa yaxshi holatda turibdi. Bitta химчистка zarur ekan. Bu mashinamizni 18,5 mingga berishmayapti, ustiga qo'shilsa beramiz deyishyapti. Telefon raqamlarini videosiga joylab qo'yamiz. Shoshilinglar, zo'r narxda. 93lik. 93lik 416. 416 25. 25 24. 24. Midnight'dan qidirayotgan obunachilarimiz uchun 2025, toza holatda, hamma yo'g'i нулёвка holatda turibdi. Yurgan masofasi 56 kilometr bo'lgan xolos. Mashinamiz qop qora. Bu mashinalar o'zi Midnight Cobaltlarni qorasiga yarashyapti xolos. Arzoni vodiyda kanal obunachilar uchun bu mashinamiz bo'ladigani 12 650 dollar bo'lsa beramiz deyishyapti. Telefon raqamlarini videosiga joylab qo'yamiz. Shoshilinglar, zo'r narxda. Olamiz. Telefon raqam? 785 15 15. 785 15 15 33. 33lik. Monzadan ham, Gentradan ham komfort jihatdan ancha aqlli, ancha ustun mashina qidirayotgan obunachilarimiz uchun Chery Arrizo 6 Pro. Mashinamiz xudo xohlasa 2023 yilda ishlab chiqarilgan, краска si top toza, yaxshi yumshoq ballonlarga taqib qo'yishgan. Yurgan masofasi 37 ming. Qizig'i joyi, propan gazlari ham bor. Bu mashinamiz 1,5 turbina motorlarda. Mashinamiz o'ta go'zal holatda. Bu mashinamizni arzoni vodiyda kanal obunachilari uchun 15 500 dollar bo'lsa beramiz deyishyapti. Salondagi narxi 19 ming dollar ekan hozirgi kunda. Ancha arzon, ancha yumshoq, zo'r mashina. Telefon raqamlari nechi? 91lik 610 91lik 619 11 49 44. 44. Arzon narxda Cobalt qidirayotgan obunachilarimiz uchun 2023 yilda ishlab chiqarilgan, бирка si 24, краска si top toza, полный шумка qilingan. Mashinamiz yurgani ham qiziqarli. Endi 20 ming yurgan xolos. Чехол полик i hamma yo'g'i tayyor holatda, lekin benzinda minishga tayyor. Arzoni vodiyda kanal obunachilari uchun mashinamiz bo'ladigani 10 990 dollar bo'lsa beramiz deyishyapti. Telefon raqamlarini videosiga joylab qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqishlar mumkin. Telefon raqam? 93lik 447 99 49. 93lik 447 99 49.